Bilamizki sportga juda qiziqadigan akalarimiz kanalimizda ko'p. Sizlar uchun ishonchli kommentariyada silka qoldirdim. Omma silkasi orqali o'tib barcha turdagi sport turlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va hisobingizni xohlagancha to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Assalomu alaykum Uzcombat kanalining kuzatuvchilari. Bugungi video roligimizda hamyurtimiz jahon chempionati sovrindori va ko'plab musobaqalar chempioni Lazizbek Mullajonovning yangi jangi haqida gaplashamiz. Video roligimiz boshlanishidan oldin bitta dona like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yishingizni so'raymiz. Qani tayyor bo'lsangiz boshladik. Lazizbek Mullajonov navbatdagi jangini qozog'istonlik yengilmas bokschiga qarshi o'tkazadi. Hamyurtimiz Lazizbek Mullajonov 26 avgust kuni Polshadagi professional boks oqshomida ringga ko'tariladi. Rasman o'sha kuni Lazizbek Mullajonovga qozog'istonlik Nursulton Amanjolov raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun Lazizbek professional boksda shu kungacha 3 jang o'tkazib, ularning barchasida muddatdan oldin g'alabaga erishgan. Nursulton ham hali professional ringda mag'lubiyatga uchramagan. U 5 jang o'tkazib, ularning barchasida g'alaba qozongan. Raqibi ancha jiddiy, ko'plab chempionlar bilan sparring qilib tajribaga erishgan. Lazizbek Mullajonovga omad tilab qolamiz. 26 avgust kuni Telegram kanalimizda jonli efirda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimizning silkasi opisiyonida bo'ladi.